Assalomu alaykum birodarlar, sog' salomatsizlar do'stlar. Mana shu oddiygina asarlarcha borkan, ba'zi bir tenga qimmat negativlarga nisbatan birodarlar ishonasizmi yo'qmi? Tirikligida asal bilan ta'minlaydi bizni va hamda nobud bo'lgandan so'ng davolanishi mukammal va qiyin bo'lgan onkologik, ya'ni rak kasalliklari va jinsiy muziki shamollashlar va immunitet tushib ketganda va hamda oyoq qo'llardagi zirqirov shamollashdan hosil bo'lgan og'riqlarni davolash xususiyati bor ekan. Oxirigacha video rolikni kuzatsangiz, men sizlarga undan nastoyka tayyorlashni o'rgataman birodarlar. 2 litrlik idishga 1 hovuch asalari o'ligini solasizlar, nobud bo'lganini. Rahmatli yaxshi jonzot edi. Va undan so'ng esa birodarlar, importni bo'lmish ichadigan Vichy sort spirtdan 2 litr to'ldirib qo'yasizlar. Va 25 kun yoki 30 kun qorong'i joyda saqlaysiz, qaravski rangi qoramtir rangga kiradi. Ana o'shani do'stlar, keyin 2-3 qavatlik bintdan sizdirib olasizda 2-3 marotaba va 5-10 tomchidan ichki kasalliklarga 2-3 mahal iste'mol qilasiz. Sirtga esa faqat surtiladi. Faqat qarshi ko'rsatmalar bor, ya'ni taqiqlanadigan vaziyat. Bu esa allergiya, ishak yemik kasallik, davleniya kasalliklariga do'stlar umuman mumkin emas. Foydalansangiz ham xavfdoringiz yoningizda bo'lsin. Davolash kursi esa 2-3 oygacha. Sog' salomat bilan Allohga munosib xayr, asosida o'zingiz asrang.